Qadrli hamkasblar, qadrli do'stlar, matbuot anjumanimizning ikkinchi qismini davom ettiramiz. Hozirgina xabarlaring bor, Coca-Cola Superliga birinchi turdan o'rin olgan Turon Qo'qon 1912 uchrashuvi yakuniga yetdi. Biz bilan matbuot anjumanining ikkinchi qismida Turon futbol klubi bosh murabbiyi Islombek Ismoilov ishtirok etyaptilar. Islom aka, barcha shu jurnalistlar, hamkasblar nomidan yani sizni yangi futbol mavsumi bilan tabriklaymiz. Bugungi uchrashuv haqida fikrlaringiz. Avvalambor bugun ana shunday ob-havo injiqligiga qaramasdan bizni stadiondan kelib qo'llab-quvvatlagan muxlislarimiz barchasiga rahmat aytaman. O'ylayman, ikkala jamoa ham hujumkor o'yin ko'rsatdi, lekin Qo'qon 1912 jamoasi o'zini yaratilgan imkoniyatlardan foydalandi. Bitta endi bizni darvozabonimiz qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Undan tashqari birinchi golda himoyachilarimiz konsentratsiyasini yo'qotgan hisobiga ikkala golda ham o'zimizning xatolarimiz hisobiga bo'ldi deb o'ylayman. O'zimizda ham o'yin davomida bir qancha imkoniyatlar yuzaga keldi, vaziyatlardan foydalanolmadik. Yakunda jamoa mag'lubiyatga uchradi. Zalda jurnalistlar savollar bo'lsa, marhamat. Birinchi o'rinda Superligadagi tarixiy o'yin bilan tabriklayman. Hammamiz real qarashimiz kerak, komanda yomon o'ynamadi. Ya'ni yetti real bilmadi. Endi o'zimiz aytdingiz hozir darvozabon xato yo'l qo'ydi deb. Mana shu darvozabon pozitsiyasiga jamoada potensial bormi? Endi jamoada bizda hozir 4 nafar darvozabon bor. Ular 2 nafari yosh hali. Islom Abdullayevni jalb qilgandik. Unda ozgina o'sha ruhiy tomondan muammo borligini hisobga olgan holda Akmal Ortiqovga ishonch bildirgandik bugungi o'yinda. Lekin o'zlaring ko'rdilaring. Bu narsani endi bilmayman. Qanaqa endi bu yerda faqat hamma aytdi, darvozabonga o'tarish ham noto'g'ri bo'ladi. Qolgan futbolchilar ham biz qo'ygan talablarni bajarmadi, chunki biz umuman futbolchilarga boshqa talab qo'ygandik, futbolchilar boshqa narsani bajardi. Shuncha yildan beri yaxshi saviyada o'ynagan futbolchilar jamoamizda bor, ular bunaqa xatolar qilmasligi kerak edi. Bugun ko'p futbolchilarimiz o'yin davomida juda ko'p xatolar qildi, o'sha to'p nazoratida ham juda ko'p pas oshirishlarda xatolar ko'zga tashlandi. Shuni hisobiga o'yinni tonusini yo'qotib qo'ydik. O'yinda boshida 10 minut jamoa o'sha imkoniyatidan kelib chiqib futbol o'ynadi. Vaziyat bo'ldi, lekin undan keyin bilmayman, tubdan o'zgarib ketdi holat. Futbolchilar o'sha biz hech qachon futbolchilarga himoyaviy o'yin o'ynaysan degan ko'rsatma bermaymiz, lekin jamoa pastga o'tirib qoldi. Rahmat javoblar uchun. Jurnalistlardan savol, marhamat. Bizi o'zimizni o'yin uslubimiz bor. Endi bitta tomoni borki, jamoa bu yil tubdan yangilandi, tarkib baribir masalan tarkibingizga tajribali futbolchilarni yig'ganingiz bilan, mahoratli futbolchilarni yig'gan bilan ularni jamoaga aylantirish uchun vaqt kerak. Futbolchilar bitta narsani tushunish kerakki, ular o'zi uchun emas, jamoa uchun o'ynashni tushunish kerak. Bizda baribir ko'p futbolchilarimiz hali ham to'liq jamoaga moslasha olmayapti. O'zi uchun futbol o'ynagandek tuyulyapti. Narsa bugun mana o'yinda ham bilindi. Lekin jamoani o'zini o'yin uslubi bor. Albatta vaqt talab qiladi bu narsani futbolchilarga singdirishimiz uchun. Ko'p futbolchilarimiz mavsumga tayyorgarlik davrini jarohat bilan o'tkazdi. Hozir Musayevni ham oladigan bo'lsa, uzoq vaqt davomida jarohatini davoladi. Bugun mana endi o'sha rasmiy o'yinda maydonga tushdi. Undan tashqari olgan hujumchimiz, yangi hujumchimiz ham o'zi kelganiga bir hafta, bir yarim hafta vaqt bo'ldi. Unda ham kichik jarohat bor edi. Noiloj, imkonsiz qolganimiz uchun uni ham o'sha o'yinda oxirgi 20 daqiqasiga maydonga tushishga qaror qildik. Rahmat. Marhamat, Farhodjon Uzoqov. Islombek, o'tgan yilgi mavsumning oxirida
Jamoani o'tgan yili jamoa tarkibida harakat qilgan jamoani o'zagi saqlab qolingan. Mana hozir 12 nafar o'tgan yili jamoa tarkibida faoliyat olib borgan futbolchilar o'sha asosiy kastaga kelsa, ular saqlanib qolgan. Lekin o'zlaringiz bilasizlar bu narsani, masalan, futbolning ichida hamma odam tushunadi. Pro liga bilan superligani orasida osmon bilan yerchalik farq bor. Farq bor. Rahbariyat biz oldimizga yuqori natijalarni, yuqori talablarni qo'yibdi. Shundan kelib chiqib, jamoa tarkibini kuchaytirdik. Ertaga yo'q, mana shu pro ligada bolalar bilan o'ynayman oxirigacha deb boradigan bo'lsa, unda xalq, shuncha odam, hech kim, masalan, murabbiyni ayab o'tirmaydi. Hozir meni tanqid qilyapsiz, ertaga mag'lubiyatga uchrasak, yana shunaqa xuddi shunaqa tanqid bo'ladi. Agar o'sha futbolchilar bilan bo'lsa, endi saviya, baribir ularga ham imkoniyat berdik. Mana o'rtalik uchrashuvlarida imkoniyat berdik, lekin saviya ajralib turibdi. Bundan tashqari, ko'p futbolchilarimiz o'zlari taklif bilan chiqishdi. Biz boshqa jamoada o'zimizni sinab ko'raylik deydi. Shuning uchun ularni qo'yib yubordik. Lekin hech kimni norozi qilib jamoadan ketkizilgani yo'q. Rahmat. Rahmat. Murabbiy sifatida sizni fikringiz sabrli futbolchi O'zbekiston sharoitida o'yinni ikkita yoki uchta hujumchidan boshlash kim xalaq beryapti. Chunki ko'p jamoalarda ko'rganimiz faqat bittagina hujumchi. Nimaga biz bugun o'sha 4-3-3 sxemasida harakat qildik? 4-3-3 sxemasida biz mashg'ulotlar jarayonida, o'yingacha bo'lgan tayyorgarlik jarayonlarida futbolchilarga masalan bu narsalarni tushuntiramiz, taktik tomondan, hamma narsalarni tushuntiramiz. O'sha ikkala qanot vingerlarimiz hujumda faol bo'lishlarini ularga talab qilib qo'yamiz. Lekin bugun mana serbiyalik himoyachimiz unda ham hayajon bo'ldimi, bilmadim. Chunki tayyorgarlik davomida bir nechta o'yinlarda yaxshi harakat qilgandi. Bugun uni ham tanib bo'lmadi. O'ng tomonda o'ynagan Abdulaziz Abdurashidov endi u yosh futbolchi, birinchi marta Superligada debyut qildi. Shuning uchun unda ham kerakdan oshiqcha xatolar ko'payib ketdi va oldiga o'tgani ikkilandi. Lekin men xohlayman o'sha qanot himoyachilarimiz hujumkor yarim himoyachilar sifatida o'yin davomida harakatlanishini masalan oldida o'ynayotgan 3 ta bitta sof hujumchini oladigan bo'lsa, uning yonida 2 ta yarim himoyachi bo'ladi. Ularda ham biz masalan mana o'yingacha bo'lgan tayyorgarlik davomida ham aytamizki, doim sen yarim himoyachi emassan, sen hujumchisan. Biz harakat qilishimiz kerak, raqibdan hududda, o'sha top joylashgan hududda raqibdan son jihatidan doim ko'p bo'lishimiz kerak. Shu narsani biz yaratishimiz kerak deb ko'p tushuntiramiz, lekin men ko'p narsani xohlayman, yo'q, murabbiylar shtabi ko'p narsani xohlaydi, buni maydonda bajarib beradigan futbolchilar bo'ladi. O'sha boshida aytganimda, bugun futbolchilar biz qo'ygan talablarni umuman bajarmadi. Endi bu yerda ishonch degan narsa bo'ladi-da, masalan biz kimlargadir qattiq ishonch bildirdik, lekin ular ishonchimizni oqlamadi. Bugungi o'yinda. Jamoa O'zbekistonning startga qanchalik tayyor? Projektorni yo'lga haqida. Endi projektor masalasi hal qilingan, o'ylashimcha projektor O'zbekistonga yetib kelgan. Uni o'sha hujjat ishlarini olib borishyapti. Yaqin kunlarda projektorni o'rnatsa kerak. Endi ob-havo ham o'zlaringiz ko'rib turdinglar-ku, shu kungacha yaxshi havo bo'layotdi. Bugun baribir bu yerda O'zbekiston tumanida ko'p kuzatiladigan holat, bu narsa shamol, yomg'ir ko'p kuzatiladi bu yerda. Bu masalan bizning o'yinga bahona bo'la olmaydi. Raqib ham shu havoda o'ynadi, shu maydonda o'ynadi. Lekin projektor masalasi u hal bo'lgan narsa, uni olib kelib o'rnatish qo'ygan xolos. Turon jamoasining taqdiriga befarq bo'lmagan inson sifatida men uchun Turon qadrda. Taniqli futbolchilarni buyuk jalb etilganini to'g'ri tushundim.
Lekin jamoani kelajak uchun yoshlarga samimiyat kerak. Kecha yoshlarga balo qosanman deb xursand bo'ldim. Qanday shu jamoada shu endi ko'cha o'tirish kerak-da. O'shanga vaziyat qanday jamoada? Yoshlarimiz uchun mana o'rinbosarlar tarkibi uchun alohida ba'zi ular istiqomat qilyapti, o'sha ovqati, usboshi, hamma narsasi asosiy jamoaga qanaqa e'tibor bo'layotgan bo'lsa, yoshlar jamoamizga ham xuddi shunaqa e'tibor. Futbolchilar o'sha klub qarorgohida turadi, o'sha yerda hamma futbolchini oziq-ovqati, ularning oylik maoshi, barcha narsalari ta'minlangan. Klubda keyinchalik ham kelajakda niyatlari shu yoshlarni tarbiya qilib chiqarish. Baribir biz o'sha asosiy g'oyalarimizdan bittasi shu narsa. Bunga ozgina vaqt kerak bo'ladi. Masalan, buni Nasaf, Bunyodkor, hozir mana Bunyodkor Nasafni futbol maktablarini oladigan bo'lsangiz, lekin boshida Nasaf ham Bunyodkor ham tarkibiga yetarli darajada kuchli futbolchilarni jalb qilgan, Superligada mustahkam o'rnashib olgandan keyin sekin-sekin asta yoshlarga imkoniyatni berishni boshlagan. Biz ham albatta vaqt keladi. Bu narsa uzoq kuttirmaydi. Bir qator yosh futbolchilarga Superligada o'yin amaliyotini beramiz. Rahmat, savol-javoblar uchun matbuot anjumanimizga